IELTS writing task to y rosa uzun ta bo'ldi lekin IELTS task two tips. lets start. First of all, strong introduction matters a lot birinchi kirish qismi juda ham muhim ya'ni bu yorda даже aytiladiki olti baldan sakkizga даже sakrasa bo'ladi introduction o'zi bilan So let's look through the rules. introduktionda o'zi 40 tadan 50 tagacha so'z bo'ladi taxminan keyin introductionda ko'pchilik hook ishlatishim kerak deb o'ylashadi huk bu uh, e'tiborni jalb qiladigan uh, gaplar frazalar let's say employment is a hotly debated topic nowadays etopideyishadi ya'ni ishga qabul qilinish hozirda juda judayam hotly debate qilinyapti deyiladi bu huk hech qanaqa informatsiya bermayapti bu gapda e'tiborni jalb qilmoqchi bo'lyapti buni qilish kerak emas introductionda sababi siz buni yozsangiz ham yozmasangiz ham examiner baribir sizni writingingizni o'qishi kerak essengizni и bu writingga xos emas umuman Kengisi, no memorized high level vocabulary, please. Uh, ko'pchilik uh, zo'r uh, akademik wo'rd yodlab oldim deb o'shani ishlatmoqchi bo'ladi lekin bu har doim ham yordam bermaydi oddiy qilib ezamplda a plaera of people want to study English. De, a lot of englishdemoqhi ya'ni many people uh, lekin bu juda yam unnatural chiqadi lekin bu yerdagi a plara of people degan so'z juda ham noto'g'ri Ah, noto'g'ri lekin a plaera of people iborasi bu yerda unnatural chiqadi native speaker bo'lganda bu so'zni ishlatmagan bo'lardi asosiy qoidasi writingni keep it simple, ya'ni oddiyroq davom ettirish kerak Bunaqa yodlab olingan notabiiy so'zni ishlatish kerak emas shuning uchun yuqoridagi uh, gapda many people want to study english deb qo'ygan yaxshiroq keyingi o'quvchilar ko'p beradigan savol o'zimni hayotimdan ezampl bersam bo'ladimi deyishadi bo'ladi buning uchun ball olib tashlalinmaydi lekin general example bersangiz qaytangi baliz ko'payadi general example degani ya'ni umumiylashtirib bersak for example me and a lot of my friends want uh, to learn a second language degandan ko'ra uh, let's say around 40 of people in ozbekistan want to be bilingual degan yaxshiroq i balandroq ball olsa bo'ladi bu bilan keyingi ko'p beriladigan savol uh, writer o'zini positionini ya'ni pozitsiyasini qayerda aytishi kerak introductiondami yoki o'rtasidami ya'ni o'sha temaga siz formisiz yo againstmisiz agree disagree uh, o'shani ham introductionda berib ketgan ma'qulroq chunki oddiy strukturasidan bittasi writingni boshida o'zizni pozitsiyangizni berasiz keyin keyingilarida uhe idni yoritasiz qanchalik kengroq yaxshiroq yoritganingizga qarab sizga ball beriladi so let's move on with the questions that my students ask can i lie about statistics yes you can ya'ni berilayotganda statistika haqida aldasam bo'ladimi ya'ni o'sha aniq sifralarni bilmasa ham yozib qo'yersa bo'ladimi taxminan ha shunaqa qilsa bo'ladi chunki ekzaminer biladi ekzamen paytida sizda internetga доступ yo'q и adashishingiz mumkin raqamlarda bunga hech qanaqa ball olib tashlanmaydi keyingi savol manda vaqt qolmasa qanaqa qilib nechta so'z yozganimni tezda sanab olsam bo'ladi deyishadi uning uchun mok ekzamenlarga borib yoki uyda dars qilganda ham именно answer sheetni qilib ko'rish kerak task one ham, am keyin bir yuz ellikta yoki 'sha ikki yuz ellikta atrofida bo'lishi uchun siz qatgachon yozasiz o'sha pocherkingiz bilan bilasiz-ku, qanchalik so'zlarni orasida joy qolyapti qanchalik katta yozasiz и taxminan siz bilib olasiz 2.5 bet yetyapti sizga 250 ta so'zga keyin o'sha paytda ham a, demak 2 bet yozdim menda 250 ta bo'ldi deb bo'ladi chunki bitta lab sanab o'tirishga vaqt qolmasligi mumkin Uh, shuyerda yana savollar berishadi bu uh, ko'p so'z yozib yozibyuborsamchi uch yuzta yoki kamroq yozsamchi ikki yuz o'ttizta yoki ikki yuzta yozsam deb oldin shunaqa qilinardi word limitga yetmadimi сразу faqatgina besh qo'yib qo'yishadi qolgan narsalarni tekshirmasdan просто besh bo'ldi oshmaydi ham kamaymaydi ham ну no, kamayishi mumkin oshmaydi точно uh, hozir unaqa emas besh qo'yilmaydi boshqa kriteriyalarga qaraladi и uh, limitidan oshib ketsa balliniz tushirilmaydi lekin bu maslahat berilmaydi you can but you shouldn't deyiladi qilishingiz mumkin lekin qilmaganingiz yaxshiroq o'zizga balandroq ball bo'lsangiz keyingisi o'quvchilar o'n olti o'n sakkiz yoshlari farq qiladi и e, bu yerda ularni opiti hayotiy tajribasi har xil bo'lishi mumkin и mana shu e, yerda o'n olti yoshli o'quvchilarim aytishadi bizlarni hayotiy tajribamiz kam baribir bilimimiz kam e, kamroq yashaganmiz и bulardan pastroq olamizmi shunda deydi yo'q bu uh, yerda bu yerda sizni intelligensngiz tekshirilmaydi hayotiy tajribangiz ham experience tekshirilmaydi shunchaki pozitsiyangizni aytasiz ideagin aytasiz i qanchalik o'shani ingliz tilida oson bemalol yoritib bera olasiz keyingi faktor ko'pchilik muhimemas deb o'ylashadi lekin bu baribir ham rol o'ynaydi ya'ni paragrafhing qanchalik chiroyli taxlashiz tekstlaringizni introduction отдельно keyingi uh, main ideaga ge o'tayotganingizda uh, abzatsdan boshlab ajratibro orasini chiroyli qilib mana shunaqa taxlash keyin oxirdagi summaryni yozayotganingizda ham ajratib abzatsdan yozishlaringiz rol o'ynaydi extension of ideas is very important and keep it simple asosiy ikkita qoidasi idea bering chiroyli yoritib bering и keep it simple va oddiyroq yozishga harakat qiling oddiyroq stilda o'zi task to juda yam спорный tema i bundan baland bala, baland hozir o'zi ielts writing task to juda yam спорный tema и undan balandroq ball olish uchun faqat va faqat praktika qilish kerak tajriba orqali keladi agar sizda ieltsga oid savollar bo'lsa kommentariyda qoldiring и keyingi videolarda ieltsga oid qaysi temalarni ko'rishni xohlagan bo'lardinglar